Assalomu alaykum Bobur aka, studiyamizga ko'rib turganimizdan xursandmiz. Vaqtingizni ayamasdan, charchagan bo'lsangiz keldingiz. Uzr kuttirib qo'ydim. Rahmat kattakon. Muxlislaringiz bilan so'rashib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum hammaga. Men tanigan, tanimagan aka-ukalarga. Hammaga. Endi bir qancha savollarimiz o'zimiz tuzishga harakat qildik, boisi ulgurmadik. Birdaniga yo'q joydan bu intervyuni tashkil qilib yubordik shu sababli. Bobur aka Abdulazizov aslida kim, sportga qanday kirib kelgan va o'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Men shu yoshligimdan dadam sportga olib kelgan. Shu yosh kichigimdan sportga kirib maktabda ham o'qimay, kollejda ham o'qimay, hech qayerda ishlamay, faqat shu anaqada trenovka qilaman. Anchadan beri, ancha yillardan beri. Allohga shukr. Shu darajaga yetib keldim. Bu sportiga kecha bugun qilib bunday bu darajaga siz oldingizda o'tirishimga bir ikki kun yoki bir ikki yil bo'lmadi. Ancha yillardan beri Xudoga shukr mehnat qilib shu yerga yetib keldim, Xudoga shukr. Shuncha yillarni yo'qotdingiz, yo'qotilgan yillar davomida erishilgan natijalardan hozir qanchalik ko'nglingiz to'layapti? Xudoga shukr, ko'nglim to'q, sanglamni ota-onam xursand, eng birinchi o'rinda. Yutsam ham, yutkizsam ham ota-onam har doim oldimda. Shu xursandman, afsuslanmayman. Masalan, ishlarni qilmayman, hech qayerda ishlamayman, faqat sport. Afsuslanmayman. Chunki sanglam uyda ota-onam hammasi xursand. Shuni yurganman. Men sport orqadan ozmi ko'pmi endi chap-chap pul olamiz. Endi bu kasb hunar bo'lib qoldi. Har bitta bolani o'z anaqasi bo'ldi, odamni anaqasi bo'ldi. Hunar bo'lib qoldi menga ham shuncha yilda anaqamda o'tib. Shogird bo'lib uje shu darajaga shogirdlar ishlab og'ir ustaladi-yu. Shunday bo'lib balkim qasdir yo'q ma'noda bu sport orqali bolachaqa oila a'zo, oilada o'quvchi. Hozir sportdan kelayotgan daromad bilan oilani tebrata olasizmi? Qo'shimcha agar ishingiz bo'lmasa? Yo'q, qo'shimcha endi ishlar qilyapman, endi sekin boshqa ishlar bor. Bu sport orqasidan qiyin. Sport orqasidan qiyin deb o'ylayman. Chunki sportga ko'proq berish kerak. Keyin olinadi. Yillar o'tgan. Yillar davomida berasiz, oxiri keyin sekin bo'ladi-da. Endi ko'pchilik menga yozadi, aka qanday qilasiz, o'sha bunday qilsam bo'ladi deydi. Ko'pchilik Instagramda yozadi-da, menga qiziq yoshlar yozadi. Shu yillar kerak bo'ladi-da. Yillar kerak bo'ladi, katta sabr kerak bo'ladi. Orqadan deb tiyagush deydimi, suyagush deydimi, shunday narsa kerak bo'ladi. Ota kerak bo'ladi. Eng yaqin do'st va eng yaqin suyagush ota kerak bo'ladi. Xudoga shukr, dadam bor, shu yoqqa hozirga doram. Sizni qo'llab-quvvatlaydilar demak. Ota rozi, Xudo rozi deydi. Do'stdan so'z ochdingiz, mana shu sport sohasida yurganingizda hech do'stlikdan pand yeganmisiz yoki ko'proq do'st orttirganmisiz? Men do'stlarimdan yo'q, pand yemaganman, Xudoga shukr. Hammasi yaxshi. Maktabda o'qiganimda maktabda sinfdoshlarim bor. Ko'chada tanishmishlar bor. Keyin sport orqasidan hozirga qadar tanishmish aka-uka, oshna og'ayni tanishtirdim. Oshnalarim bor, Xudoga shukr, akalar bor, ukalar bor. Endi hozir ular ismini bitta-bitta aytsam, kimdir meni aytmadi deydi. O'tgan safar intervyuman deb bo'ldi. Meni aytmadi, unda ham buni hozir uni aytsam, bu ham bo'ladi, unasi. Xullas hammasi yonimda, hech kim xiyonat qilgan, boshqa qilgan, meni tashlab ketgan, yutkizib qo'ysam, hali yutkizib qo'ysa ketib qoldi deydi. Yutkizib qo'ysa, endi o'zingda-da. Shunday-da, shunaqa narsa. Hech pulni orqasidan, yo nimanidir orqasidan do'stlar bilan qanaqadir murosasiz holatlarga tushib qolganmisiz? Yo'q, hozirga qadar Xudoga shukr, pul to'g'risida hozir. Oldinda aka-ukalar hammasi oshna og'aynlar, hech kim pulga mehr bermagan. Hammasi oqibatli, hammasi Alloh uchun aka-ukaman degan, hammasi bilan hozirga qadar aka-ukamiz. Hech bir semyonga bo'lgan joyimiz yo'q hozirga qadar. Unaqa inson yo'q, Xudoga shukr to'g'ri kelmadim. Umringizni oxirigacha to'g'ri kelmay unday insonlarga. Bobur aka, yuqorida aytib o'tdingiz, otam qo'llab-quvvatlagan va sportda o'z o'rnimga ega bo'lib kelmoqdaman hozirgacha dedingiz. Bir narsani ochiqlamadingiz, aynan bolaligingizdan qaysi sport bilan shug'ullangansiz? Bolaligimdan shu karatedan boshlaganman. Karateda bo'lgan, birinchi trenerim mashhur Rayonjon, mashhur kickboxingdan. Birinchi karateda o'rgatganchicha keyin kickboksga o'tdim. Kickboksda yillar davomida qancha yoshligim gidita 5-sinf boshlagan bo'lsam, esimda bor 5-sinf, 4-sinfga 5-sinf kalta yeganman, sinfdoshim yoshligimda.
dadam aslında zalga var yan, şu zalga kapkit ki, başka 5 sınıfta ana resimde var, 5 sınıfta ki altı yani, aşağısı yani yıllar ne çilot kipti, an çok kipti, köp yıl kickboxing meşgullendim, ki orada ki boks kiptim, 50 metre ötkide ve hedef ki boks kiptim, Ziyadin Tayganbayev ki boks takıldım, ki sekin şu MMA'ya kızıkıp MMA'ya giriş ettik yani. MMA'da qanday natijalarni qo'lga kiritganingizni bilamiz. Muxlislaringiz o'zingizga yarasha ko'p, sizni qo'llab-quvvatlovchilar, yutsangiz ham, yutqizsangiz ham siz tomon bo'ladiganlar ko'p. MMA'da nimalarga erisha oldingiz va hozirgi maqsadlaringiz qanaqa? MMA'da erishgan narsalarim aytayim. Yoshligimda shu kickboks yurgan paytimda qozog'istonlik Quvat Hamidov degan odam bor. Qozog'istonning eng legendasi. Eng kuchligida endi. Shu yoshligimda kickboksda yurganimda men ham shunga o'xshab chiqamanmikan, shularga o'xshab men ham katta kelajakda urushamanmikan degan maqsadim bor edi. Xudoga shukr, ashu Quvat Hamidov bilan urushdim, vaqti keldi. O'shlar bilan urushdim. Men maqsadi, planlar, orzularim nima edi? Maqsadda endi. Men yetdim, shu darajaga yetdim-da. Xudoga shukr, yetib keldim shu darajaga yetib. Men orzu qilgan odam, men fanat bo'lgan odamlar bilan urushdim. Endigi maqsadlar qanday bundan bu yog'iga? Endi bundan buyog'i ko'ramiz. Hozircha pokazimjit ko'ramiz hozir. Endi hozir sport sal o'zgartirdik kulochkaga. O'zimni sohaga 2 yosh kistokada. Hozir urushdim, xudoga shukr yutdik. Qani ko'ramiz yana keyingisini kim biladi. Hali jang berilgan yo'q ikkinchisiga. Avgustda ha, endi. Avgustda endi para endi qo'shadi. Yaqinda qo'yamiz Instagramga e'lon bor, anavi bor. Endi sekin qo'yamiz. Nega sizni boshqa nufuzli ligalarda ko'rmaymiz? Aynan Alash Pride'dasiz. Alash Pride'da shu 4 yil, 5 yil oldin podcast qilganman, kontrakt qilib. Shu 4 yil, 5 yildan beri o'sha yerda urushaman. Endi qanday? Menga ma'qulda. Menga ma'qul. Uji Qozog'istonda 4 yil, 5 yildan beri urushaman. Uji Qozog'istonlik fash mesli bo'lib ketdim Qozog'da. Buni ko'chada sportsmen ham, oddiy odam ham hammasi taniydi. Qozog'istonda endi ma'qulda hammani hamma tomonlama qulay. Gonorar yaxshi zo'r beradi, gonorar zo'r beradi. Stipendiyalar bor yaxshi. Hammasi xullas yaxshi, menga qulay. Eng katta olgan gonoraringiz nechi bor? Ayta olmayman. Nima uchun? Sirf pul olsin, ayta olmayman. Ko'plab sportchilar ochiqchasiga aytadida, shuning uchun. Yo'q, ayta olmayman. Lekin yaxshi olaman. Ko'p olaman. Ayta olmayman. Nima uchun bu liga tomonidan shunaqa qo'yiladimi shart aytilmasin degan? Endi aytilmay qo'yaversin, endi bo'lmaydi. Muxlislarga qiziq har holda. Qiziq bo'lib turaversin. Adashmasam, siz Toshkent Oktagon Oktagon 42 turnirida jang qilgan edingiz. Shu jangingizda mag'lub bo'lgansiz, lekin jang davomida tinmay setkadan tashqariga qaragansiz va sariq kartochka ham olgansiz. Shu yerda nima bo'lgan jangda? Go'yoki siz o'zingizmaslik jang qilgansiz. Shunda dadam kelgan. Shu MMA boshlagan bo'lsam, mana shu necha yildan, 4 yil, 5 yildan boshlagan bo'lsam, dadam kelgan, dadam shu tepada o'tirgan. Dadam topa olmaganman, oxir bo'ydan keyin topganman, dadam qarorgan hamma joyga. Dadam oxir bo'ydan keyin topganman. Menga eng minus tarafi MMA dan ko'rim qolgan joyi chiqadi, kurashadi, chiqadi, kurashadi, oyoq qoslar chiqadi, kurashadi. Lever ish chatyapti, bir raund bo'lsa ham chiqib, stokada urushmaydi. Shunga MMA'dan sal uzoqlashdim. Kulochka yaxshi, kulochka haqiqiy joski bo'y bo'ladi, odamlar mazza qilib urushadi, odam yuz yollaydi, qo'l sinadi. Men mana shundayman, yuzim yollasa, qulog'im yollasa, quloqlar sinsa, qoshlarim yollasa, qo'lim sinsa. Men shunda mazza qilib urushaman. Yarki bo'l shunda, men chiqib oladi, kurashadi, chiqib oladi, kurashadi. Quchoqlashib yotaveradi tayda, yo urmaydi yotaydi. Parti tayidan turgizmasdan faqat kontrol qiladi. Shunday qilib yutib ketaveradi. Shundan keyin MMA'dan ko'nim qoldi. Demak, siz yana ham jangovar bo'lgan o'sha boshqa sportni tanlashga majbur bo'ldingiz. Boshqa sportni majbur bo'ldim. Majbur emas, o'zim ham xohladim. Men xudo xolasa Dalshin Shingalkani yechamiz. Chista kulak, kulochka, yumushda. Hozir aytingiz, shu jangda dadam kelgan, shu insonni qidirdingiz, misol otangizni. Lekin boshqa janglaringizga bormaganmi? Baribir hayajon bo'lganmi shunda yutqizishingiz uchun? Yo, hayajon bo'lmagani endi. Nima uchun shunchalar qidirgansiz? Dadam men Razzoq aka, Tailand ekan, biz keldik, o'tiribmiz deganda
o'zida ham qaror olganman, u yoqqa, bu yoqqa. Balkim hayolim balkim qanchalik qismi ashaq ketib qolgan balkim bilmayman. Shunday va jichcha va hayajon bo'lgan, lekin hech qaysi bo'yimda hayajonlanmay chiqaman, hech qaysi bo'yimda. Chunki u yoshligimdan beri ringda chiqib urushaman. Bugun 5 ta, 6 ta par yo'q o'shgan kunlarim bo'lgan musobaqalarda. Boksda, ayniqsa boksda ko'p bo'ladi bunaqa narsa, saralashda. For finalga chiqqanga do'l 2 ta 3 ta urushasiz boksda. Yo'qsa chempion bo'lish qiyin, vafshi qiyin chempion. O'zbekiston chempioni bo'lsangiz, olimpiya chempion bo'lsangiz agar O'zbekistonda. Shunaqa. Nima uchun boksni o'zgartirgansiz o'sha paytlarda o'z? Boksdan ketganimmi? Boksdan ketgan, o'sha MMA'ga bir qiziqqanman-da. U paytda bizda O'zbekistonda MMA ruxsat yo'q edi. Qirg'izistonga chiqib urushardim. Unda 2018-yil, 2017-2018lar MMA desa, qapasta desa, u biz uchun vafshi zo'r edi. Gonorarni ham shu 2023 2022 oxiridan oshib boshlaganman. Unga 2018 2017 3 yil 4 yil pastda bekar yurishganman, 4 yil. Bir so'm olmaganman. 4 yil bekar yurishganman. Qaq haqiqatdan sevamanda. Kimdir hali sevadi-ku, nimadir bo'ladi, sevadi-ku. Men o'tib narsadan o'zim nasman sport emas, men sportni men sevaman. Pulga qiziqmaganman. Shunaqa hali shogirdam misol uchun biroz borsa, faqat 5 yil, 10 yil shaqa shogird bo'lib yuradi-ku. Keyin pul oladi. Men o'tib mashinada 4 yil bag'ishlaganman, 1 so'm pul olmasdan, faqat urushganman, urushgan. Dadam ham dash qiziqmagan, sen qilor, pulga qiziqma, kim pul o'zi kelaveradi degan. Mana xudoga shaqqatdan chiqaman, pul o'zi kelaveradi. Bobur aka, mana hozir ko'plab jangovar sportda shug'ullanayotgan sportchilarimiz bilan intervyu qilsak, asosiy maqsadlarini so'rasak, ular UFC'ga chiqish deyishadi. UFC'ga orzu ham qilmayman, planlamam bu UFC'ga. UFC'da chunki u flash chipozdan doping kontrol bordi. Vafshi qiziqmayman. Doping kontrol to'g'risi o'ta kuchli. Neda? O'ta anaqasi kuchli. Qiziqmayman UFC'ga. Bir Asiyada yaqinda bo'yin bo'lish kerak edi. Braziliyalik UFC'da urushgan, UFC bayisi edi. O'sha bo'lani berdi. Shunda 1 kilo, 5 kilo olmay qoldim. Shunda o'shani qaytib keldim Asiyada. Maqsadim Asiyaga chiqib, может, Asiyada urusharman. Dunyo bo'yicha 2-chi o'rinda. Dalshi UFC bilan bir xil pul beradi. Gonorarim bir xil. Demak, UFC mansub siz bo'ldingiz. Asiya, ha, Ahmad. Nasib inshaalloh chiqaman. Demak, asosiy maqsad bunga qaratilgan. UFC'ga planim ham yo'q, orzuim ham yo'q. Chunki Asiyada UFC'da urushingiz nima? Oddiymo, o'zimiz Bunyodkor stadionida menda ring qo'yib turib, kletcha qo'yib turib, ashyoda urushingizmi? Endi ham shu tashni urushasiz, endi ham tashni urushasiz. UFC'da ham hamma o'ylaydi chiqqanda, darro 50 ming, 60 million dollar pul beradi. Yo'q, endi ham shu birinchi bo'yiziga 8 ming dollar, 10 ming dollar pul beradi birinchi bo'yiziga. Da shu kimdir bo'lib kelsangiz, keyin u xayolidagi pullarni beradi. Unga dor, mana shu 5 ming, 15 ming, 20 ming shunaqa pul yuboradi. Unga dor o'zi rasxod o'zi bancha bo'ladi. Unga dor vitaminizatsiya. Ega bitta trener bo'lmaydi, ega trenerlarga berasiz 3 ta 4 ta trener bo'ladi. Dietaga doktorga qaraysizgan, doktoringiz bor, trenerlaringiz bor, uji pul ketdi degan. Shunaqa. Hozir misol uchun janglarga chiqib gonorar oladigan bo'lsangiz, u sizga sof qoladimi yoki siz ham murabbiyga berasiz? Yo'q, beraman, faqat murabbiyimga beraman, menejerimga beraman. Murabbiyimga, menejerimga beraman. Menejerim bor, Sundar Mardiyev degan, mana shu Toshkentdagi akam. O'tay, haqiqatan ham trenerim, ham yaqin akam. Alash viloyatiga olib borgan, podpisa qilgan birinchi 6 yil birli faytimda rekordim 6 birli faytda olib borgan. Hozir xudoga shukr 19-11. Tushunarli. Navbatdagi savolimiz, ochig'i ba'zi janglaringizda kuchli jangchilarni ham sport tilida aytganda ko'rdim demaysiz. Ba'zilarda sizni hamma yutadi degani negadir yutmaysiz. Bunga sabab nima deb o'ylaysiz? Men safini tanlamaymanda. Atepani men vafsa safim, umuman safini tanlamayman. Kim chiqsa liboy bilan urush olaman. Chunki men bu sportni sevamanda. Uni ham ikkita oyog'i, ikkita qo'li, menga o'xshagan kuchi bor. Shu boshqa meni urib o'ldirib qo'ymaydi edi. Oyoq qo'limni sindirsa, quloqimni sindirsa, ko'zimni yorsa, men xursand bo'laman, nabarot. Chunki bu sportga men borim berganman, men sevaman, haqiqatan sevaman, jonim beraman bu sportga. Eng esda qolarli jangingiz qaysi yoki anu alamli o'tgan jangingiz? Alamli o'tganimmi? Qozog'istonda urushganimda suvdagi to'xtab tursin, bunday qilganimda, to'xtab tur deganimda
sudya to'xtatmaganda, natsistlik qilgan sudya, natsistlik, chisto natsistlik qilgan sudya qo'yib bergan, bu yerdagi sapenniga menga to'xtatmagan, keyin sapenniga dash undan foydalangan mendan. Ash to'xtatdi deganda foydalanib olgan, dash davom etganda. Chunki bo'yda borda, stop deyish borda. Suv deganda qilsa stop deb kafes tushib ketishi mumkin. Yoki nimadir biroq bo'lishi mumkin. Sudya stop to'xtatish kerak-da. Shuni endi sudya nisha natsistlik qilgan. Shu alamli yo'q. Shu alamli. Lekin bolani so'rasak, u bola bermayapti, u bolani o'zi ham rozi emas, bermayapti. Agar rozi bo'lganda shu sportchi bilan qayta jang qilardingiz. Puli ham, generali ham hech narsa kerak emas. Chisto bo'y qilishni xohlayman, lekin bermayapti. U sportchi qaysi shunday qozog'istonlik? Ashma, qozog'istonlik sportchi, atesimda yo'q. Lekin taniyman, atesimda yo'q. Qatta endi qozoq bratlarni hammasini endi atlarsam deyman deydi, bizga o'xshagan oddiy anaqa emas. Qozog'istonda ko'p yurganingizdami shevingiz ketib qolyapti? O'sha aytayapman Qozog'istonda men slepani propiskani ko'chirib yuboraman Qozog'istonga. Bobur aka adashmasam farzandlisiz. Farzandlaringiz qizmi o'g'ilmi? Bitta o'g'il bitta qizim bor. Kelajakda o'g'lingiz aynan mana shu sportni tanlaymi? Xuddi sizdek jangovar sportda bo'laman ota desa qanday qaraysiz? Har holda siz qiyinchiliklarini, azoblarini ko'rdingiz bu sohada. Endi ko'ramiz, bu MMA'da boksni bilmadim-ku, lekin inshaalloh nasib bo'lsa o'g'limga shu volni kurashchi qilaman. Kurashchi urmaydi deb, bu yerda faqat kurashadi. Uji kech bildi endi bu sportda endi odam yuziga urishdi anaqani. Kech bildim endi odam nimadir sababchi keyin biladi, ko'p narsani misol uchun. Boshani devorga tekkandan keyin biladi. Mana shunday odam yuziga ur bo'lmaydi deydi, endi odam keyin taniydi ko'p narsani. Keyin ko'z ochilar. Shunday endi o'g'lim nasib bo'lsa kurashga beraman, faqat kurashadi. Urmaydi tepmaydi deydi, faqat kurashadi. Chisto halol. Qo'lingiz sinib, qoshingiz yirtilib, yo quloqingiz sinib borganda, ya'ni o'sha baribir qonli jangda bu sport turimiz. Onangizni holati qanday bo'ladi? Umuman olganda sizni jangingizni ota-onangiz o'tirib shu televizorda, ijtimoiy tarmoqda ko'rishadimi? Menimcha hamma oilada dadasi ko'rsa kerak, onasi ko'rmasa kerak. Meni ham uyimda shunaqa. Ayam ko'rmaydi. Bo'ydan keyin nima bo'ldi deydi. Ayam so'roq qiladi, keyin nima qiladi? Ko'rmaydi balish. Dadam ko'radi lekin. Dadam ko'radi, qoldirmaydi. Setkan ichida va shu jang qilayotganingizda sizga nima kuch beradi? Qayerdan energiya olasiz misol? Oilamdan energiya olaman. Oilamda men libo har bitta oilada bo'ladi baribir. Menman degan oilada ham baribir yetishmovchilik bo'ladi. Bo'g'a chiqayotganda shu ketayotganda, kletkaga kirayotganda oilamda yetishmovchiliklarni ko'raman. Endi aytyapman, bu sohada bir kasbda bu narsa hamda to'g'risida men sizlarga kasbda bu ham endi ana shunday urushib, yutsiz ham yutkizsiz ham pul bor-u, yutsiz yana ham yaxshi, to'g'ri. Endi yutsiz yaxshida uyda endi kamchilik bo'lmasa kerak-da, erkak bo'lish kerak, kamchilik bo'lmasa kerak, xaldingni biroz chiqana narsa to'ldirib turish kerak, produktlardan kamchilik bo'lmasa kerak. Erkak kishining zimmamizda bor bu narsa. Endi shu narsa menga motivatsiya menga kuch beradi. И qo'rquv ham bermaydi. Aytaman, qo'rquv вообще bo'lmaydi menda. Xudoga shukr, umuman qo'rquv bo'lmaydi. Bal bilmayman, ko'p urishganim uchunmi yoki yoki shu sport sevganim uchunmi, shu sohani sevganim uchunmi? Bilmayman, unaqa narsa yo'q. Chunki ringda stop desiz, suvni to'xtatadi. Qo'lingizda shingalka bor, qattiq urib o'ltirib qo'yasiz edi. Rasa bo'lsa, shundan ketasiz, yana suv deb yoringizni o'g'atib qo'yishadi. Bo'ldi edi, hech narsa yo'q, ancha qo'rquv yo'q. Aynan qiyinchilik kunlaringizni qanday eslaysiz? Misol bo'ladi-ku baribir har bir insonda qiyinchilik kunlari. Qiyinchilik bo'ladi, endi bu o'ta qiyinda udolardan o'tib oldim, Xudoga shukr. O'ta qiyin bo'lgan, ostan qiyin bo'lgan. Sport tashlab kira qilgan paytlarimda adashib, dadam mashinada ham aytgan, "Voy o'g'lim, kira qilma" degan. Men hamma narsani eplayman degan, yo'q dada yordam beraman deb ashvaytdi endi. Adashgan ekanman-da. Ko'p avariya bo'lib ketib, ko'p avariya bo'lganman. 3-4 ta mashinani yo'q qilib yuborganman yoshligimda o'zida, shu 18-17 yoshligimda 4 ta mashinani yo'q qilib yuborganman, 4 ta damas. Ashvaytlarim esa qiynalganmiz. Oilamni qiynab qo'ygan ashvaytdi. Eng afsuslanadigan xatoingiz nima bu hayotda? Eng afsuslanganim ashida kira qilganim. Eng aslanganim ham kira qilganim. Kira qilganman shu
Aşın kitaplı adam oturup program bende. Aşın aşında asuslanam. Aşın çünkü ben dadam dada razı, huda razı diyor. Mas spor yürüp ben dadam razı, huda razı da. Dadam aşında na razı bugün kitaplı şimdi. Yani. Kamera gelen yok yana kıyam ben. Kim? Oysa ailede mesela doğrusu da ailede mesela neşte bitti ailede 30 adam mı benim mi? 100 adam mı benim mi? Bitti adam baş olup bitti adam erkenli kısa 30 adam olsa 29 işler şartmaz da bitti adam göz yeter. Biz şimdi kulak sana gelin ben dedem yoldan benim ben dedim. Biz ailede hiç kendisi var mı? 5 kişimiz, 6 kişimiz özgü. Aşkı ne bu ya? Aşkı kulaksızlık gelin ben. Afsulanamam aşkı ne kirak gelin ben. Bu kirak bu kasıpazdı aşkı nasıplanamam. Mana shu yoshlikda qilgan xatolaringizdan xulosa olgan holda hozirgi yoshlarga nima deya olasiz? Nimalarga e'tibor berish kerak? Nima qilsam, dadasini aytganini qilish kerak deb o'ylayman. Nima qilsam, ko'chada avarakashlik qilaman. Tramchilik qilaman. Dadasi rozi bo'lsa, ishlari besh bo'laveradi. Nima ish qilishdan qat'i. Misol deyapman-da, libo masalan biznesmenmi? Masalan, kerakashmi? Do'konchimi? Libo ishi bo'lsa ham dadasi rozi bo'lsa, libo ishi besh bo'ladi. Atak dadasi norozi bo'lsa, mana o'zim boshimdan o'tgan, dash odam o'ltirib qo'yishga to'g'ri borganman. Mana shunaqa bo'ladi, oxir ishlar o'xshamaydi. Ko'p pul topsa ham barakasi bo'lmaydi. Dada razi, xudo razi deb o'ylayman. Men mana shu yoshim 30 yoshimga kelib, yetib kelib, shu narsani tushunib yetdim. Bilamiz, hayot qayta berilmaydi, lekin agar sizga hayot qaytadan berilganda qaysi mana shu xatolarni takrorlamasmidingiz, ya'ni? Yo'q. Qaytaman. Dadam aytgan chizig'dan chiqmadim. Dadam yoshligimda sen olimpiyski chempion bo'lasan, boksda olimpiyski chempion bo'lasan desa, men u yoshligimda tushunmadim ekan olimpiyski nima u. Sen olimpiyski chempion bo'lsang, o'g'lim, uyimiz zo'r bo'ladi, mahallamiz aspol bo'ladi. Desa men tushunmadim ekan. Endi sport ha deb yuraverdim ekan. Keyin yoshim kattalik keyin tushungan ekanman. Bilmadim ekan olimpiyski nimaligini bilmadim ekan shu paytda. Keyin boks ko'tib, keyin olimpiyski. Chunki boksda olimpiyski degan narsa yo'q-da. Viloyat chempion, O'zbekiston chempion, jahon chempion, Osiyo chempion bo'lib qaytaverasiz orqaga. Bo'ldi, ishni so'rasam, keyin boks ko'tdim. Boksda keyin uji nimaligini bildim olimpiyskini. Boksga necha yoshda o'tgansiz, Bobrak? Aniq esimda yo'q, 2011 boshlaganman-da. 2011 boshlab, 2015 degan to'xtatganman. 4 yil 5 yil qilib to'xtatganman. Esimda yo'q endi anchada endi. Ana yilgan yillar esimda bor chunki yillarda avar bo'lgan, odam o'ltirib qo'yganman. Yillar chunki to'shin esimda. Yillar esimda. Lekin qaysi yoshimda bilmayman. Hozir ota-onangizga qanchalik munosib farzand bo'lyapsiz? Ularni qanchalik xursand qila olyapsiz? Bilmayman, nasa oldi berib bilgim kelyapti. Bilmayman. Dadam meni yolg'iz qo'yganda yoki shunaqa. Yoki ayam meni yolg'iz qo'yganda shu savol bering kelar. Bilmayman. Bobur aka, bu intervyu chiqqandan keyin ko'plab siz muxlislaringiz ko'radi. Ularning ichida sizga shu bolaligingizdan muxlislik qilib sizni qo'llab-quvvatlayotgan ota-onangiz ham ko'rishi tayin. Shu kamera orqali ularga qanchalik yaxshi ko'rishingizni ayta olasizmi? Bilmadim. Endi bu his tuyg'u o'ta kuchli narsa. Bu ota-onaniki bo'lmagan kuchli narsa. Bilmadim. Men qachondir aytaman, balki ayta olaman, bilmadim. Shunaqa. O'z odatda aytib turasizmi onangizga yoki otangizga? Aytaman. Lekin mendan rozimisiz deb so'ramaymanda. Qo'rqamanda chunki. Mendan faxrlanasizmi deb so'ramayman o'z. Oxirgi jangingizdan oldin bo'lgan voqea trash talk uchunmidi yoki raqibingiz rostdan ham kelib siz bilan shu ishni qildimi? Yo'q, u bunaqa fotosessiya joyi bormi shunaqa? Kirdik, olib bordi, fotosessiyaga bordik. Jang oldi. Bandaga chiqdi. Jang oldi, bandaga chiqdi, fotosessiyaga borsak,
chiqib tushdim, pastda tursam, gaplar tursam, u yerda bir keldi-da, ko'rdi, keyin qaytib ketdi. Keyin hayron bo'lib qarab tursam, keyin keldi, u kamerasi uni sherik ham yo'q. Bular bu hype nima deydi? Bir TikTokmi, meni TikTokmi tushunmayman. Hype shu shunday kamerasi bu yoqqa o'tgan ekan. U qaytib ketdi, yana keldi, chunki qarab tursam, nima qarayapsan dedi. Shunday pashol dedim, uzr so'rayman. Shunaqa dedim. Shundan keyin qo'yib ketdi. Men hech qachon TikTok, TikTok hype, hype nima yosh qiziqmayman. O'zim men har bitta bo'yim yutsam ham, yutkizsam ham har bitta bo'yim o'zi qandaydir bir anaqa bo'ladi, ha, qandaydir nimadir bo'ladi. Yutsam ham, Xudoga shukr, yutkizsam ham shunday bo'ladi men har bitta bo'yim. Shunaqa bo'ladi. Xudoga shukr, Xudoim bir bergan bir anaqada yuzim issiq qilib qo'ygan, Xudoim bir ustarlik qilib qo'yganmi, bilmayman shuni. Yutsam ham, yutkizsam ham shunday bo'ladi. Bobur aka, ikkita savol muxlislar tomonidan olishga ulgurib qoldim va shuni bittasini bermoqchiman. Ko'cha janglarda ham qatnashib turasiz deb eshitganmiz. Ya'ni razborlarda bu qanchalik to'g'ri sportchi uchun deb kelgan ekan. Yo'q, bu sport вообще, bu sport emas, bu ko'cha umuman aralashmayman, chunki men o'zim amakivatcha anaqasi bor. Odil degan o'sha Andijonda oshpazlar hamma tanardi. Asha akam so'yib ketishgan, ichalarni chiqarib ketishgan, ichalarni chiqarib olishgan, kamiga uzoqqa bor, latoqqa tashlab yuborgan, shunda ham o'lmagan. Keyin yana qaytib kelgan, keyin ba'zi yoborga kelib o'lgan. Asha otlagan akam o'lgandan keyin ko'chaga yosh qizimni, hozir aralashmayman. Chunki endi hozir bola boshlanmayman, chunki ota-onam bor, chunki men rohatimni ko'rish kerak. Farzandlar men katta bo'ldim. Men farzandlar 2-chi, 3-chi o'rinda edim. Ayolim ham, farzandim ham keyingi darajada. Dadam, ayam. Chunki yosh o'tyapti, katta bo'lib qoldi. Endi ular meni rohatimni ko'ray. Men baqadigan paytda men yoki qamalib ketib qolsam yoki ayaq-oyog'im bir narsa bo'lsa yoki nogiron bo'lib qolsam bo'lmaydi. Shuning uchun vообще aralashmayman ko'chalarga ham, boshqasiga ham. Bu to'g'ri ham kelmaydi, bizga ham to'g'ri kelmaydi. Bu ko'chada ko'cha keyin bir izikka ham qilmaydi ko'cha. Oxiri shu qamaydi, qamalasiz yoki nogiron bo'lasiz. Ko'chani oxiri shu. Ko'chaga yosh qizimayman. Chunki men ko'chaga nimaga qiziqaman? Nima menga olib keladi ko'cha? Hech narsa olib kelmaydi menga ko'cha. Chunki sport yursam, hamma tanisa meni. Hamma tanisa, Qozoqqa borsam hamma tanisa. O'zbekistonda yursam, qayerga kelsam, Andijonlikman, Toshkentga kelsam, Toshkentni hamma taniydi. Mana hozir qayerda bu qay bor deb birat. Qaz magazin anaqa bordik. Abu Sahiga bordim. Edi bilmayman, 300-400 odam rasm ko'rishdi edi. Xudoga shukr, Xudoim shuni yuzimiz qilib qo'ydi. Shu narsa. Qayerga, qaysi viloyatga borsam, Samarqand, Buxoro, qayerga borsam ular hamma taniydi. Menga nima kerak bor ko'chada? Sportchiga nima kerak bor? Kerak emas ko'cha. Aytganingizdek, ota-onaning roziligi, ota-onaning duosi orqali. Nega siz Nayza, Oktagon Liga yoki Murodovda emassiz? Bularga ochiq javob bering. Nayza birinchidan. Gamlar sразу bo'ydan keyin sразу bermaydi. Ha, biroq 2 yoch o'zib beradi. Menga yoqmaydi, menga sразу berish kerak. Libo ligada jang qilaman, sразу berish kerak. Oktagonda ham urushmardim, yaxshi pul yergan, sразу zamiyan chiqqanman. U ham Adil Baramboyev 28-24 edi shu paytda. Kuchli bo'ladi u ham. U ham chiqqan, dadam ashinda borgan. U ham chiqib meni urib narsa qilmagan, faqat chiqqan, kurashgan, yiqitib olgan, kurashgan, yiqitib olgan. U ham bir realni meni urib, qosh qovoqlar ishi yordirib bir narsa qilib tashlamagan, faqat kurash, yotib, yiqitib olgan. Shu shunday bo'lib yutkizgan. Dadam ha bo'la pidraz ekan, bular faqat kurashavergan, o'n degan. To'g'ri. Erkak bo'lganda stoyga razmas, urusham, razma urush kerak, bu erkakmas ekan bular degan. Mayli o'lim degan shuni. Shu oktagonda ashin urushganman, kontrakt olmaganman. Murodovda endi nasib urushaman. O'zi urushganman bir marta. Yomon bo'lgan eng kulgili, eng achinarlilaridan biri u ham. Yo'q, qadandir, yo'q polaga, qadandir, navcha o'g'liga yetkazib qo'yganman. Chiqib turiblar, 1000 TL yetkazib qo'yganman. Bilmayman, Xudoim omad bergan ekan u bolaga. Chiqqanman, tap-tap, yali bola, haqiqatan sparsmen u, shu yerda necha yil yashadi? 3 yil 2000 uchun birma degan kichkina bola edi, ishlarda endi o'sayotgan bola edi-da. Lekin men odamni quchoqlashganda bilaman, urushganda quchoqlashganda bilaman, odamni qanaqa fizikaga egaligini bilaman, shuni quchoqlashganda.
provod qildim. Endi provod kurash yaxshi o'zim nastroy qilgandim-da. Biz keldim, u sapenning o'zgarib qolganda. Boshqa sapenning u Samarqandda bitta pida bor, bitta bor, u ham Bobur degan, u ketib qolgan. Mash bo'ydi ketib qolgan. Men urushmayman degan ketib qolgan, ahli etmagan, duh etmagan bilmay ketib qolgan. Keyin uniki Qozog'iston ashbolarini kelgan. Kurash nastroy qilganman endi men. Bitta provod qilganman, shu nima qilib turgan o'ta yengil-da endi. O'sha paytda 80 kilo vest qilganmiz. Endi o'ta yengil u bola. Bilmayman shu kim ko'tam orqa tashlayman deganda shu tagi tushib qolganman, o'zim oyoq qo'lim chugulib qolgan, shuni bo'g'ilib qolganman. Yo'q joydan kuzib qo'yganman shu bolaga. Eng achinarli, eng kulgiligim, mana shu omadli bola ekan, darsi omadini bersin. Darsi UFC-ga plani bo'lsa, orzusi bo'lsa UFC-ga chiqsin. Men bir chiqqan sapenlarimga g'arazli niyatim, boshqa narsam yo'q. Yutdim-a, bo'ldi, maradas yutdi. Men revanchdan so'ramayman. Endi mendan revansh so'rasa, men revanchdan bermayman. Chunki ikki marta urushish men uchun deroq. Lekin bitta o'sha Qozog'istonli raqibingiz bilan revansh qilishni xohlar ekansiz. Endi u ham 50 kg. Bo'lsa besa berdi, bo'lmasa yo'q. Otaga ja u ham ja vazni emas. Shunday edi endi. Ja vazni emas. Besa berdi, bemasa bemadi. Uji men yo'lim bu yoqqa qarab ketyapti uji qulochkaga. Uji boshlab olibsiz, birinchi jangini o'tkazibsiz. Bu yo'lim o'zgartirishni boshlamoqchi. Omadingizni bersin bu sportda. Demak, O'zbekistonda qaysi murabbiy yoki sportchini hurmat qilasiz? Tanish bo'lsangiz ham, tanish bo'lmasangiz ham. Bu savol. Endi murabbiylar, sen munis yomon, munis tanish deyolmayman. Endi hammasi yaxshi. Salom alik qilganim ham yaxshi, salom alik qilmaganim ham yaxshi. Hammasini hurmat qilaman. To'g'ri, u internetda meni ko'pchilik aytadi, hozir ko'chada ham, ko'chada yurganda ham, siz hayotda boshqacha ekansiz, ringda boshqachasiz. Men siz boshqacha tasavvur qilyapman, men siz o'ta deriskli tasavvur qilyapman. Siz boshqa odam ekansiz deyishadi, yuzimga aytishadi. Endi bu ring endi mana shunaqada, edi jicha sal jo'skira bo'lmasangiz bo'lmaydi. Bu ring. Urmasangiz, urmasangiz uradi edi. Endi ring ashna, endi ko'cha, endi bu yerda ashnada. Endi ko'cha odamlar bilan muloyim gaplashasiz. Bu ularga ne desiz? Aka deydi. Sirozi. Assalomu alaykum. Ana mana shu savol bor edi, o'zingiz aytib o'tdingiz. Ikkinchi muxlisimizdan kelgan bu savol. Kibrlimisiz, nima deya olasiz bu haqda? Ko'rinishingiz juda qo'poldek tuyuladi. Hayotda qanaqasiz uchratmaganman debdi. Ko'rishaylik, savolga javob oladi, ko'rsin, savolga javob. Aytayapman, men hayot uchun shundayman, oddiyman. Hammaga o'zimga kichkinalarga ham aka deyman. Misol, yo bu tomoshabinlar, bu deyakan bo'lishi yostanmi, o'zini tanigan, bilgan, o'zimga kichkina bolalarga ham aka deyman. Aka, aka deyolmaysiz, sizdan kichkinaman desa ham. 1-2 yosh nima farq qiladi? Hech narsa hal qilmaydi, 1-2 yosh. Musulmonmiz hammamiz. Aka, aka, hamma bilan aka uka bo'ling. Shunday, unaqa nima kibrlar, bu sport, to'g'risida ertaga oyog'im sinib qolsa, qo'lim sinib qolsa, nogiron bo'lib qolsam, sport yaroqsiz bo'lib qolsam, ertaga chunki chiqib ketamanda u sportdan. Kibr menga hech narsa olib kela olmayapti ertaga. Oyog'imni to'la bera olmaydi, qo'limni to'la bera olmaydi. Darrov bitta ikkita yutib ketish bizga emas, mandan emas. Bobur aka, Instagramlarda trek shu qilmaysiz, lekin o'ziga yarasha o'sha siz aytgandek omadingiz berilgan yaxshi aylanadi mana shu siz tomonidan qo'yilgan reelslar, o'ziga yarasha promotorga ega. Lekin shularning ichida negativlarga ham ko'zimiz tushdi. Muxlislar sizni qo'llab-quvvatlashi bilan birgalikda aytadiku, hayotda yaxshi. Ko'p negativlar shunaqa. Negativlar bor. Negativga qanday qaraysiz? Sizga qanchalik ta'sir qiladi negativ? Boshida ta'sir qilardi boshida. Hammasi bilan urush chiqqanman boshida. Qarasam tugamaydi ekan. Kimchi qaramay qo'yganman o'zi. Foydasi yo'qda, yozsam olasiz, yozib anaqa ham turibdi, videosi ham yozilib ham turibdi. Aka assalomu alaykum. Siz boshqa ekansiz, tudayekansiz, tudayekansiz. Endi mendayda endi. U yerda yozishaveradi, to'g'risida. Ular qaysi biri bilan urushasiz ular, tugamaydi ular. A desiz B deb javob beradi. U tugamaydi. Yozsa yozishaversin, meni yoqtirmasa aytaman, promo qilsam aytaman, ko'p aytaman. Meni yoqtirmasa cho'nni qilib, podkastni atpiska qilib tiqvasin, to'g'risida. Meni yoqtirmasa shunaqa qilsin. Men ular yoqishim shart emas, men o'zi dadamni ham yoqsam bo'ldi. Bobur aka,
suhbatimiz juda ham maroqli o'tdi. Ko'plab savollarga ochiqchasiga javob berganingiz uchun rahmat. Endi esa kamera orqali muxlislaringizga o'zingizni o'sha tilaklaringizni, samimiy gaplaringizni bildirib o'tishingiz mumkin. Endi muxlislar, muxlis bilmayman, men muxlisim bo'lmay yo'q. Men muxlis desam endi o'raqib ketmayman. Endi men taniganlarga ve shu sizlarga o'xshagan oddiy odamman. Men haqimda qiyomat fikrga bormanglar, oddiy odamman. İltimas unaqa yomon narsalar yozmanglar, kommentariya tor sodan zerik ketdi ba'zidachi. Ba'zi odam zerik ketadi, rost asablarni dosh bermaydi ba'zida. Lekin indemay yana o'tkazib yuboraman. Oddiz, men ham sizlarga o'xshagan bir onani bolasimanda to'g'risida. Meni bir aniq boshqadan tug'magan yoki sizlarni boshqa bir jonzob tug'magan, sizlarga o'xshagan ona tuqqan meni ham. Men ham unaqa yomon fikrga bormanglar, iltimos. Oddiy odamman sizlarga o'xshagan ko'chada ham. Ko'chada to'g'ri piyoda yuraman, mashinam yo'q. Piyoda yuraman, peshqon. Oddiy odamman ko'chada ham. Muxlislaringiz uchun alohida aytib o'tamiz. Kecha tunda yo'lga chiqib, bugun Toshkentda bo'lib turibsiz, vodiyda yo'lga chiqqansiz. Albatta, yo'l charchog'i bo'ladi, lekin shu charchoqqa qaramasdan intervyuimiz uchun kelib berganingiz uchun sizga rahmat. Rahmat sizlarga ham. Sportda ham o'z o'rniga ega bo'lishda hamda yaxshi natijalarni qo'lga kiritishda charchamang. Rahmat katta. Xursand bo'ldim. Sog' bo'ling, aka.